Salom, bizada toza rubrika Arturning fintlari. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqqan fintimiz bu ko'p odamga kerak bo'ladigan fintlardan birisi. И mobilograflar menimcha bu fintdan keyin sevinib ishlatadilar bu narsani. Ne shun desa, trendda chiqib turgan videolarni yo birovni zo'r chiqqan videosini fonida bo'lib turgan qo'shiqni siz topa olmaysiz. Qidirasiz, qidirasiz, odi yechidan chiqmaydi. Biza bu uchun sizlarga zo'r bot topdik. Qo'shiqdan tashqari sizlar videoni ham водяной знак siz скачать etib olsangiz bo'ladi. Hozir botni ishlatib ishlatishni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Instagramda sizga kerakli reelsga kirganingizdan keyin endi samolyotcha turadi. Samolyotchani bosib turib, копировать ссылку ni bosamiz. Keyin Telegram botimizga kiramiz. Telegram botimizni adi Kuyla bot bo'ladi. Nickname, agar botni topolmagan bo'lsangizlar, актуальный da sizlar uchun ссылка sini qoldiramiz. To'g'ri, ссылка sini вставить etib tashlab berganingizdan keyin sizga videoni chiqarib beradi. Sizlar bu videoni o'zini водяной знак siz o'zini ham скачать etib olishingiz mumkin. И плюс скачать песню ni bosganingizdan keyin sizga videodagi qo'shiqni topib beradi. Birini bosamiz. Уже bizlar videoda bo'lib turgan qo'shiqni topib berdi. Bemalol video montaji uchun shu qo'shiqni ishlatishingiz mumkin. Bu fintimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozib, mobilograf tanishlaringizga bu videoni tashlab ko'rish yodlaringizdan chiqmasin. Rubrikamiz qiziq bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying. Hammangizni Texnobozor do'konlarimizda kutib qolamiz.